Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Manchesterliklar Realning zo'r futbolchisini 130 million funtga oladigan bo'ldi. Manchester United tarkibini jiddiy tarzda kuchaytirishga bel bog'lagan. Klub anchadan beri ko'p gol ura oladigan forward qidirmoqda. Metro nashrining ma'lum qilishicha, Manchesterliklar Realning braziliyalik legioneri Vinicius Junior uchun 130 million funt berishga tayyor. Qirollik klubi tez orada Kylian Mbappe yoki Erling Haalandni olishni rejalashtirgan. Bu ikki hujumchidan biri kelgan taqdirda Vinicius ikkinchi planga o'tadi. Asosiy yulduz bo'lishni istayotgan braziliyalik to'purar bu holatda jamoadan ketishni avval ham aytib o'tgan. Manchesterliklar taklif qilayotgan summa Realni to'liq qoniqtiradi. Biroq bu transfer ko'proq madridliklarning Mbappe va Haaland masalasidagi rejasining amalga oshishiga bog'liq bo'lib qolaveradi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Shahboz Umarov, qisqacha aytaman, bugun yutamiz. Bugun albatta yutamiz. Boshqa variantimiz ham yo'q, faqat g'alaba qozonishimiz kerak bo'ldi. Guruhda qolib ketsak yaxshi ish bo'lmaydi. Biz bilamiz kim qanaqa o'ynaydi va buni yana ham o'rganib chiqyapmiz. Suriyani ham ko'rdik, mana endi Hindiston. Ular 10 kishi bo'lib yotib olgan holda o'ynaydi. Murabbiylar taktik tomondan bizga bu himoyani qanday yorib o'tishni o'rgatishmoqda. Bugun hujumkor futbol ko'rsatishga harakat qilamiz. Amerikada bo'lib o'tgan yig'inda viza chiqmay qoldi. Xitoydagi yig'in paytida jarohatim bor edi degandingiz. Hozir jarohatingiz yo'qmi degan savolga u shunday javob berdi. Yo'q, hozir jarohatim yo'q, hammasi joyida. Hindiston asosan himoyadan o'ynashadi. Oldinda 2-3 ta futbolchi qoladi, qolganlar orqaga yotib oladi. Asosan qarshi hujumda o'ynaydi. Biz shu jihatni ko'rdik. Ishmurodovning sensatsion transferiga nima xalaqit qilyapti? Italiya matbuotida Kalerida ishlari yurishmayotgan Eldor Ishmurodovga jinoiy qiziqish bildira boshlagani haqida ma'lumotlar ko'payib qoldi. Aksariyat manbalar o'zbek futbolchisining o'zi porlagan klubga qaytishi sensatsion transfer bo'lishini ta'kidlamoqda. Transfer bozori ekspertlari jinoiy transfer siyosatini tahlil qilish orqali Ishmurodovning Genoyaga qaytish imkoniyatlariga ham baho berdi. A Seriyaga qaytgan Genoa mavsumni yaxshi o'tkazmoqda. Alberto Gilardino shogirdlari so'nggi 5 ta turda yutqazmaganini inobatga olgan rahbariyat bosh murabbiyni yangi transferlar bilan qo'llab-quvvatlamoqchi. Genoyaliklar o'tgan yoz 9.7 million yevroga xarid qilingan 21 yoshli Radu Dreguşin 11 yanvar kuni Tottenhamga 25 million yevroga transfer qildi. Bundan tashqari Genoyaliklarda yana bir necha chiqish transferlardan pul keladigan joylari bor. Genoa rahbariyati Salernitanadan Emil Bahenenni keyinchalik sotib olish huquq bilan ijaraga oldi. Endi navbat hujum chizig'ini kuchaytirishga. Bu masalani turli manbalar quyidagicha yoritmoqda. Genoada hujumchi pozitsiyasiga asosiy nomzod Mbaye Niang. Turkiyaning Adana Demirspor jamoasi to'purari 19 dekabrdan beri 4 o'yinda qatnashmadi. Fransiyalik futbolchi turklar bilan shartnomani bekor qilib, top ligalarga qaytishni maqsad qilgan. Genoa sobiq o'yinchisini qaytarish uchun Verona bilan raqobat olib borishi kerak. Eldor Ishmurodov hozircha yangi o'rinbosar sifatida tanlangan. Genoyaliklar qiziqish bildirayotgan Eldor Ishmurodov Kalerining ijara o'yinchisi hisoblanadi va u aslida Romaga tegishli. Genoada sobiq hujumchisini qaytarish imkoni bor, lekin o'zbek futbolchisi hozir jarohat olib safdan chiqqanini inobatga olish lozim. Ishmurodov fevralgacha maydonga qayta olmaydi va sport formasini tiklab olish uchun yana vaqt talab etiladi. Mana shu omil Genoaning Ishmurodovni olishiga xalaqit qiladi va Eldorning sensatsion qaytishiga katta to'siq bo'ladi. Qolaversa, genoyaliklar jamoaga darrov yordam bera oladigan hujumchiga ehtiyoj sezmoqda. Ishmurodovning yuqori darajada o'ynay boshlashini kutishga vaqt yo'q. Alberto Gilardino hujum chizig'ini kuchaytirishi kerak.
jamoasiga katta ta'sir o'tkazib kelgan Rado Drigoshin boshqa jamoaga qo'yib yuborildi. Hujumkor futbolchilardan George Pushkas 8 ta bahsda hali gol ura olgani yo'q. Kalibe Kuban 14 uchrashuvda bitta to'p kiritdi. Ularning bo'sh o'yini genuyaliklarni yangi o'yinchilarni olishga majbur qilmoqda. Genuyaliklar asosiy nishon sifatida ilgari Genoa'da muvaffaqiyatli o'ynab ketgan hujumchilarni belgiladi. Birinchi navbatda Mbappe Niang. U hozir turkiyaliklar bilan yuzaga kelgan ziddiyatlar ortidan Adana Demirspor'dan ketishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Niangning shartnomasi 2025-yilning 30-iyunigacha tuzilgan. Lekin so'nggi 4 ta uchrashuvda qatnashmagani fransiyalik futbolchining klubdan ketishidan darak beradi. Genoa kutayotgan hujumchiga Veronaning Kostiga boshlagani genoyaliklarning rejasiga xalaqit qilishi mumkin. Shu bois genoyaliklar yana bir sobiq hujumchisi Eldor Shomurodovni olish imkoniyatlarini ham o'rganib chiqmoqda.